Men ko'proq rus tilida ishlayman. Hozir oxirgi paytlar juda ham ko'p mijozlarim rus tilida. Va mana bu yerda rus tilidagi mijozim ni yuborgan WhatsApp'tan yuborgan sообщениясini oldim va yonida o'zbek tilida tarjima qilib ko'rsatganman sizlarga. Anna degan mijozim. Anna degan mijozim yozyapti rus tilidagisini o'qiyman. А еще чуть не забыла, Талья, вы знаете, у меня совсем исчез насморк. Насморк созданы кош тырнак ичиге алыяпты. Неге? Чунки бу тумау болмаган, яни бу насморк болмаган узы аслида. Я не чихаю больше. Я вам так благодарна, дорогая Талья. Деп языяпты мджазым. Энди ма узбек тилдегисини сизлерге тарджима кылып берепман. Есимден чыгарыпман. Talia, bilasiz mi? Mendagi tumov, qo'shtirnoq ichida, chunki bu tumov bo'lmagan, butunlayin yo'qoldi. Men boshqa aksirmayapman. Sizga mening tashakkurlarim, qadrli Talia, deb yozyapti mijozim. Kelinglar, endi biz hozir bu holatni ko'rib chiqamiz. Annada doim bahor faslida kuchli allergiya bo'lgan. Doktorlar Annaga bu surunkali tumov deb diagnoz qo'yishgan. Anna doim antibiotik ichib yurgan. Lekin tumov shifolanmagan. Konsultatsiyada menga konsultatsiyaga kelgan vaqtida bu nasmark, bu tumov aslida allergiya ekanligini aniqladik. Ya'ni bu shamollash emas. Bu nasmirk emas. Bu allergiya ekanligini aniqladik. Azizlarim, buni allergiya ekanligini aniqlaganimizdan so'ng biz buni sababini o'rganishni boshladik. Ya'ni sababini o'rgangan vaqtimizda e'tibor qaratinglar, ajoyib sababga tushib bordik. Ya'ni yoshligida akasi tomonidan adolatsiz zulm ko'rgan onasiga aytishga qo'rqqan. Chunki ongida onam akamni ko'proq yaxshi ko'radi, menga baribir ishonmaydi degan fikr bo'lgan. Va akasidan ko'rgan adolatsiz zulmni ichiga yutgan, onasiga aytishga qo'rqqan va shu tariqa shu dasturlar bilan bir necha yil yashagan Anna. Biz Anna bilan sessiya raskopka qilgan vaqtimizda, sessiya raskopka orqali ongdagi bu xotirani qayta ko'rib chiqdik va yechdik. Azizlarim, sessiya raskopka nimaligini bilasizlarmi? Sessiya raskopka nimaligini biladiganlar iltimos plus bosinglar, bilmaydiganlar minus bosinglar, men sizlarga tushuntirib beraman. Minuslar ham bor ekan, minuslar ham bor ekan. Demak, minus qo'ygan ishtirokchilar sizlar uchun tushuntirib beraman. Sessiya degani, mana misoliga siz psixolog, parapsixolog ko'rigiga borasiz. Psixolog, parapsixolog sizni qabul qiladi va siz bilan ishlaydi. Konsultatsiya bu hozir siz bilan ishlagan vaqtida sizga beriladigan maslahat holati konsultatsiya deb ataladi. Sessiya holati bu sizdagi hayotingizdagi qaysidir og'riq bilan ishlash holati sessiya deb ataladi. Raskopka esa bu jarayon, ya'ni mana shu sessiyada bo'ladigan jarayon raskopka, ya'ni ichki kovlash deb ataladi. E'tibor qarating, raskopka, ya'ni ichki kovlash orqali psixolog, tabib, parapsixolog insonni
ong ostidagi dasturlariga tushib boradi. Psixologlar bu narsani ongli ravishda qilishadi. Parapsixolog va tabiblar buni chuqur meditativ holatda qilishadi. Ya'ni insonni meditativ holatga, ongni o'zgartirilgan holatiga solib, ular bilan ishlaydi. Ya'ni mana shu ishlash jarayoni, ichki kovlash jarayoni raskopka deb ataladi. Sessiya esa mana shu hamma protsessni hammasi sessiya deb ataladi. Ya'ni sessiya va raskopka bitta narsa desak ham bo'ladi. Ya'ni bir-biriga o'xshash narsa desak ham bo'ladi. Kimdir sessiya deb ataydi, kimdir raskopka deb ataydi. Endi ongdagi xotira ko'rib chiqildi. Ya'ni ong ostida qolib ketgan o'sha xotira, yoshligidagi bo'lgan voqea, akasi bilan bo'lgan voqea ong ostida qolib ketgan xotira bo'lib va bu xotira dasturga aylangan. Va bu dastur chuqur qo'rquvni uyg'otgan va bu qo'rquv, e'tibor qaratinglar, bu qo'rquv o'sha qizdagi o'sha allergiya bilan bog'liq bo'lgan triggerni uyg'otgan, ya'ni o'sha trigger uyg'onib qizda allergiya bo'lishni boshlagan gullarga bahor faslida, chunki bu voqea ayni bahor faslida bo'lgan. Tushuntirib bera oldimmi? Demak, biz sizlar bilan davom etamiz. Sog'lomsizliklarni 80-90% ong osti buzg'unchi dasturlarining natijasi. Qaytaryapman, bu psixosomatika. Shunday ekan, demak, biz Annani ong osti dasturiga tushib borib, qo'rquvini yechib, raskopka qilganimizdan so'ng Annani dasturi o'zgartirilib, bloki yechilib, undagi allergiya butunlayin ketdi.